Spark avtomobili nasib qildi sizga, akajonim, muborak bo'lsin. Rahmat, aka, sog' bo'ling. Qo'rg'onda. Qumqo'rg'onda gap bo'lishi kerak emas. Ko'plar aytdi. Men u narsaga ishonmayman, chunki omadim yo'q. Omadni Xudo beradi. Xudo desang, beradi hamma narsani. Gap yo'q. Uyda mashina bormidi, aka? Bor edi, ukamniki bor edi, to'y qilib, ozgina qarz bo'lib, sotilib ketdi-da. Shunday niyat qilib, ukam bilan bir mashina qilamiz degan edik. Yaxshiligingiz bo'lganda shundan keyin berdida, yana kechiramiz. Avvalambor, assalomu alaykum, hamqishloqlar. Mana meni o'g'lim mashina, Spark mashinasini yutgan ekan. Mana haqiqatdan ham bu o'yin haqiqiy o'yin, kech bo'lgan holatda ham o'z vaqtiga mashinada yetkazib berishdi. Rahmat bularga, tashkilotlarga omad yor bo'lsin. Vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Rahmat sizlarga. Rahmat sizlarga ham. Aytaver, Surxondaryo oblast Alaki mahallasiga yashayman. Alaki mahallasiga keldilaringiz. Rahmat sizlarga. Haqiqatdan chin o'yin ekan. Ishoningizlar, yutingizlar. Abonentchilar Shuni aytmaysan, abuna abonentchilar tayyorlanadi. to'lovlariga rozi bo'lishsin. Barchaga shunday o'yinlar nasib qilsin. Milliy shoudan Spark mashinasini lotereyaga yutib olibdi. Xat halol, bir so'm ishlatgani yo'q. Lotereyada haqiqiy ekan, ishondik. Mana shunday ishonarli o'yinlar ko'payaversin, xalqimiz yutaversin. 10 ta, 20 ta, 100 talab olib kelaversin. Barchalaringiz sog' bo'linglar. 1, 2, 3. Milliy shou zo'r. 1, 2, 3. Milliy shou zo'r.